Assalomu alaykum futbol muxlislari. Bugun sizlar bilan futbol olamidagi eng so'nggi yangiliklar bilan tanishib chiqamiz. Agar kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'ling va ushbu videoga kanalimiz rivoji uchun like bosishni unutmang. O'zbekiston milliy terma jamoasi sardori Eldor Shomurodov Italiyani tark etib Turkiya Superligasiga kelgandan keyin to'purarlik mahoratini namoyish qila boshladi. Roma yozda o'zbek forvardini keyinchalik to'liq transfer huquqi bilan Istanbul Başakşehirga ijaraga yuborgan. Turklarning tanlovi o'zini oqladi. Endi Shomurodovning transferini qachon to'liq amalga oshirish masalasi ko'tarilmoqda. Italiyaning nufuzli manbalaridan biri Roma Faverli bu vaziyatga oydinlik kiritdi. Shomurodovning Turkiyadagi shousi davom etadi. Endi Başakşehir uning transferini oxirigacha hal etishi va Roma qancha mablag' ishlab olishi masalasini ko'tarilmoqda. Eldor Turkiyada faoliyatini tiklab oldi. Başakşehirning o'zidagi tanlovi o'zini to'liq oqladi. Roma fanatlari Artyom Dovbik va Ivan Ferguson yetarli darajada samarali o'ynay olmayotgani uchun Eldor Shomurodovning ketganidan afsuslanmoqda. Ayni paytda Shomurodovni Romaga olib qolsa bo'lmasmidi degan masala juda keng muhokama qilinyapti. Ayniqsa futbolchining ijaraga jo'natilgani muxlislarda uni ortga qaytarish umidini uyg'otmoqda. O'tgan mavsum o'zbek hujumchisi rimliklar jamoasida 37 ta uchrashuvda maydonga tushib, 7 ta gol va 5 ta assist muallifi bo'lgandi. Ammo hozir uning kelajagi Turkiya bilan bog'liq. Roma va Başakşehir kelishuvi transferni oson amalga oshirish imkonini beradigan darajada tuzilgan. Turk klubida Shomurodovning yanvardayoq to'liq transfer qilish imkoni bor. Hujumchining o'yini va samaradorligidan kelib chiqib, Başakşehir bu masalani yanvardayoq hal qilishini mo'ljallayapti. Qatar mezbonlik qilayotgan 17 yoshgacha futbolchilar o'rtasidagi jahon chempionati qizg'in pallaga kirdi. Guruh bosqichidan muvaffaqiyatli o'tgan 32 ta terma jamoa play-offning dastlabki uchrashuvini o'tkazdi. Biri 16 finalda g'olib chiqqan terma jamoalar bosh sovrin uchun kurashni davom ettiradi. Quvonarli tomoni, ular orasida Osiyoning amaldagi chempioni O'zbekiston o'smirlar 17 terma jamoasi ham bor. Islom Ismoilov shogirdlari murakkab o'tgan o'yinda Yevropaning eng kuchli jamoalaridan hisoblangan Xorvatiyani musobaqadan chiqarib yubordi. Uchrashuvning asosiy vaqti 1-1 hisobida durang bilan yakunlandi. Penaltilar seriyasida o'zbekistonlik yosh futbolchilar mahorat ko'rsatdi. Jahon chempionati tashkilotchisi bo'lgan Xalqaro futbol assotsiatsiyalar uyushmasi FIFA rasmiy sayti orqali nimchorak finallar haqida yakuniy ma'lumotlarni berdi. 17 yoshgacha futbolchilar o'rtasidagi jahon chempionatida sarlangan 16 ta terma jamoa bosh sovrin uchun kurashni davom ettiradi. Play-offning birinchi bosqichi bir nechta ajoyib o'yinlarni taqdim etdi. Oldinda esa bizlarni yanada qizg'in uchrashuvlar kutib turibdi. Quyida 1-8 final juftliklari bilan tanishib olishingiz mumkin. Barcha uchrashuvlar 18 noyabr kuni bo'lib o'tadi, deb yozdi FIFA tashkiloti matbuot xizmati FIFA.com saytida. Nimchorak final o'yinlarini ikki qit'a Yevropa hamda Osiyo chempionlari Italiya va O'zbekiston terma jamoalari boshlab beradi. Bu uchrashuv 18 noyabr kuni Toshkent vaqti bilan soat 17:30 da boshlanadi. 1-8 finalning barcha juftliklari bilan tanishing. Italiya O'zbekiston soat 17:30 8-maydon. Uganda Burkina Faso soat 17:30 5-maydon. Meksika Portugaliya soat 18:00 3-maydon. Braziliya Fransiya soat 18:30 2-maydon. Shvetsariya Irlandiya soat 19:45 1-maydon. Koreya Demokratik Respublikasi Yaponiya soat 20:15 4-maydon. Avstriya Angliya soat 20:45 9-maydon. Marokash Mali soat 20:45 7-maydon. Bo'lajak uchrashuvda O'zbekiston o'smirlar 17 terma jamoasiga muvaffaqiyatlar tilaymiz. Zero terma jamoamiz futbolchilari ham Qatar maydonidan bosh sovrin bilan qaytishni maqsad qilgan. Persepolis klubi vakillari o'rtasidagi kichik tortishuv yuz berdi. O'zbekiston terma jamoasi futbolchisi Oston Urinov Misrga qarshi o'yindagi gollarni o'zining Instagramdagi sahifasiga joyladi. Legionerimizning jamoadoshi va Eron termasi himoyachisi
Husayn Kanoni ushbu postga izoh qoldirdi. Finalda boshqacha bo'ladi, deya yozdi himoyachi. Bu bilan Kanoni biz Misr emasmiz. Finalda bunday qila olmaysan degan fikrda anglatadi. Eslatib o'tamiz. Al-Ayn International Cup turniri final doirasida Eron-O'zbekiston bahsi 18 noyabr kuni soat 21:00 da start oladi. Nasaf jamoasi kelasi mavsum uchun tarkibni kuchaytirishni reja qilgan. Qarshiliklar Navbahor va O'zbekiston milliy terma jamoasi a'zosi Ruslanbek Jiyanovga qiziqish bildirmoqda. Bu haqda Narzulla Saydullayev ma'lum qildi. 24 yoshli futbolchi 2024-yildan beri Namangan jamoasida harakat qiladi. U joriy mavsum 32 ta uchrashuvda maydonga tushdi. Uning hisobida 9 ta gol va 7 ta assist bor. 18 noyabr kuni Birlashgan Arab Amirliklarining Al-Ayn shahrida bo'lib o'tayotgan Al-Ayn International Cup 2025 musobaqasida yana bir juda kuchli va qiziq to'qnashuv kutilmoqda. O'zbekiston va Eron to'qnashuvi. Bu o'yin jahon chempionati saralashi emas, lekin har ikki terma jamoa o'zining asosiy tarkibi bilan maydonga tushishi kutilmoqda. Albatta, bu musobaqa xalqaro darajadagi nufuzli turnir bo'lgani uchun jamoalar bu yerga tajriba yig'ish va o'z imkoniyatlarini sinovdan o'tkazish uchun kelgan. Uchrashuv Birlashgan Arab Amirliklarining eng zamonaviy arenalaridan biri Hassa bin Zayed stadionida Al-Ayn shahrida bo'lib o'tadi. Bu stadion Osiyodagi eng chiroyli va texnologik arenalardan biri hisoblanadi. Al-Ayn International Cup 2025 4 jamoali turnir hisoblanib, Eron, O'zbekiston, Misr va Cabo Verde jamoalari ishtirok etmoqda. Ikkita yarim final bo'lgan. Eron Cabo Verdeni mag'lub etdi va finalga chiqdi. O'zbekiston esa yarim finalda Misrni 2-0 hisobida mag'lub etdi. Eronning eng muhim yangiligi yetakchi hujumchisi Serdar Azmun bu o'yinni o'tkazib yuborishi aniq. U bir necha hafta oldin mashg'ulot paytida oyoq bilagini jiddiy jarohatlagan va hatto kichik operatsiya ham qilindi. Bu O'zbekiston uchun katta plyus. Azmun Eronning so'nggi 20 golidan 9 tasida ishtirok etgan. Eronning hujumi endi asosan Mehdi Taremi va Sharifi atrofida quriladi. Eronning uslubi kuchli pressing, maydonni qisqartirish va xavfli yuqori bosimli o'yin. Ammo Azmunsiz ularning tezkorlik va individual mahorat potensiali 2 barobar pasaygan. 11 ma'lumotlarga ko'ra, Eron milliy jamoasi O'zbekiston qarshisida 10 ta g'alaba, 5 ta tenglik va 2 mag'lubiyat qayd etgan. Birinchi mag'lubiyatni 2012-yilda, ikkinchi mag'lubiyatni esa 2025 Kapa Nations Cup finalda O'zbekiston Eronni 1-0 hisobida mag'lub etgan. Bu g'alaba bilan O'zbekiston Eron bilan 13 yillik g'alabasi seriyani to'xtatdi. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, 18 noyabrda Eron va O'zbekiston juda muhim va qiziq uchrashuvni o'tkazadi. O'zbekiston milliy terma jamoasi yarim himoyachisi Oston Urinov faoliyatini Yuventusda davom ettirishi mumkin. Uning Misrga qarshi o'yini ko'pchilikni hayratga qoldirdi. Manbalarga ko'ra, Turinning Yuventus klubi sport direktori Marco Ottolini Urinov haqida terma jamoamiz bosh murabbiyi Fabio Cannavaro bilan gaplashgan. Eslatib o'tamiz, 24 yoshli futbolchi ayni damda Tehronning Persepolis jamoasi sharafini himoya qilmoqda.